Mənim də emblemi, aydıgən emblemi, yanıb duradım. Yürgün, bu maşinamızda da bitdəməz iki tə motor var. Tort da balon, tort da. Köplə klientlər üzə kevat dedi, mənim nəmə zəpəs kəs dur bir çəyəməm ona deyişim açıq. Aslanın qızı narsaları içkərdir. İçkərdir, işlətir. Maşinanın özü gə 5 il garanti verilədi, iyi batareka qısmı gə 8 il garanti verilədi. Nə odat işləngən, salçan, avtomobil. Qırralı. Polistega degan 90% joyi yumshoq material, yumshoq bezaklar bilan ishlangan. Assalomu alaykum, Barakotuz YouTube kanali obunachilari, do'stlarimiz. Bugun Jetour avtosalonida kelganmiz. Katta yangilik qilishibdi, elektromobilni, ya'ni G-likni elektromobilni kelgan. Mana sizlarga avtomobil juda go'zal. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, o'zgacha dizayn, borgan sari Xitoy avtomobillari G-likka qarab ketyapti. T2ni ham ko'rdinglar. Xullas, buni sizlarga Farox bilan birga obzorini qilib beramiz. Farox, assalomu alaykum. Salomatlik so'rda video uchun so'rashib qo'yamiz-da doim. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bizani kuzatib turgan obunachilarimizga, tomoshabinlarimizga. Bizani bugungi obzordagi modelimiz Aycar. Kimdirlar Aycar EQ3 deydi, kimdirlar Aycar i3 deydi. i3 kimdir 03 ham deydi. 03, 03 ham deydi orqadagi znakini ko'rib. Shunaqa, yana bitta narsa, Farox hozir gap izibdi. Avtosalonda hozir Farox bilar ekan buni ma'lumotini. Shuning uchun Farox bilan birga olyapmiz. Do'stlar, men kadr orqasi yotib olaman. Mashina baholasa chiroyli, yoqadigan narsa, boshdan like bosib berishga arziydi. Videoda boshladik. Yaqinlar, demak, obzorni boshlaymiz. Xo'p, bu mashina ota nima, qanday qudratlarga ega, o'zingiz tushuntiring endi, Farox. Bu mashinamiz o'sha aytganimdek, biz uchun Aycar 2-3 modeli. Mashinamizni 3 xil svetda bo'ladi o'zi, 3 xil rangi bo'ladi. Qora, oq va mokri asfalt deyiladi. Shunaqalari bor. Mashinamizda mana ko'rib turgan bo'lsangiz, polni full led optik farallar bilan jihozlangan. Hozirgi uje takomillashgan mana elektromobil va yangi chiqib kelayotgan mashinalar uje tumankalardan voz kechishyapti. Tumankalarning o'rniga men bir danli bilinchli men bu farallarni o'zi ham yetarli hisoblayapti. Aqlli, yetarli hisoblayapti. i3 deydigan okalaringiz uchun ham mana bu yerda emblemi i degan emblemi yonib turadi. Yurganda kunduzi ham ko'rinib turadi. Mashinamizda 360 emas, 540 gradusli kamerasi bor. 540 gradus. Oldida mana mana bu turibdi. 540 bilan 360 gradusli kameraning nima farqi bor deb so'raydigan ko'p mijozlaringizga. Buni asosiy farqi mashinani tegi bilan yurganda, misol uchun tegida nimalar bor shu ko'rinadi. Xuddi tegida ham kamerasi bor. Kim bo'ladi, ya'ni off-road avtomobil uchun bu vajli moment, o'zi kerakli narsa. Mashinamizda zavodskoy o'zida 19 jumli diskli balonlar, quyma diskli balonlarimiz chiqadi. Bu mashinamizni yurishi ham ancha yumshoq, masalan, salondan olib chiqib, ko'plar balonim joski ekan, pokrushkam joski ekan, alishtiramanmi deyishadi-yu, bu mashinaga umuman o'ylashish ham hojati yo'q bu narsani. Podveskalari ham orqasi alohida. Orqa alohida, hammasi nezavisimli podveskalar bo'ladi bunda. Oldi makversdan orqasi nezavisimli podvesk. Keyin bu mashinamizda bitta emas, ikkita motor bor. To'rtta balon tortadi. Ha, to'rtta balon tortadi. Oldi uchun ham alohida motor, i orqa uchun ham alohida motor. Yana bitta narsa, orqasini o'zi tortadigan ham bor-a bunda? Orqasini alohida o'zi tortadi, buni ukasi deyiladi. Unisi ham bor. Unisi ham bor. Xolos, kuzatib boringlar, obzorlarni chiqaramiz uni. Mashinamizni laboratoriya sharoitida 501 km masofani bosib o'tadi deyiladi, deyilgan. I bunda mashinamizda qarang. 69 kilovatli temir fosfat batareyaga joylashgan. 69. Mashinamizga qarang. Mashinani o'ziga 5 yil garantiya beriladi, i batareyaga qismiga 8 yil garantiya beriladi. Bemalol cho'chimasdan kelaverishadi degani bu. Aynan sizlar xavotirlanayotgan joyi batareykasi bo'ladigan. Aynan mana shu batareyka. 8 yil kafolat beriladi. Yana bitta narsa, oxirgi payt odamlar o'zi 2 yil minmay qo'ydi bitta mashina. Shunaqa, lekin bizni 8 yil garantiya beramiz. 8 yo, misol uchun bitta olgan mashinangizni oxirgi marta misol uchun kommentariyada yozib qoldiringlar, shu oxirgi mingan avtomobillarda eng uzoq qancha mingdinglar? Oxirgi payt yangi olingan mashina 1 yil, 2 yil minilmayapti. Shunaqa. Mashinamiz to'g'ri bo'lsa. Keyin yon qismiga keladigan bo'lsak, mashinamizda manba eshik ruchkalari ochganingizda, mashinani ochganingizda mana shu ko'rinishda chiqib turadi. Bu yangicha stilda kirib kelgan. Uje bu mashinaga chiqqaningizda, D ko'rib yurganingizda o'zi avtomatik yopiladi va tuflaganingizda kirib ketadi ichiga. Yopiladi. Bundan tashqari orqa tarafiga keladigan bo'lsa, ko'plar klientlar uz kelyapti-da, "Mana nima, zapaskas to'rburchak emas-mi?" deyishadi. To'rburchak emas, bu qo'shimcha joy.
یکخانه یکخانه یک چیکار دیگه یکخانه دم تاش کاره کلمله صبح یه نه کلی کلی صبح سه ولوره یعنی مگه بولاده نه تاش کاره پلیسوس کسی بار مرکب گذاشتم زده باسیس کوی وارده دیم ولن آچس ای مسیحی یون یاچ لازم نه تپایی ایشی کورنیش تقلنگی هم بگذاشتم از ایشی کورنیش تی دیم ولن بونه یا پلیکیت می دیم آن کفلا پویسی زن بولادم نه سرسیس شام ولن باشگاهه خودشون یا یکی کیلو آن یامس نه شنا خب که داره شنا اوکی آرکالر ایکیل دیگم باسی اوزگی یارشه ماشین هم زنی چیده اوزن سام بفری هم بولاد زاوت زاوت تامان نه سام بفرم کشم چه اوزده زاوت سکوی ویشار آیتی ده زرعت کرده شون اسم لریم بار زرعت نیگی باره زرعت نیگی بار اوزده ای که اون نتاش کاره بالون سالچون تیشل قصه اوزن اوزه یمش شونم جهاز لره بار خمان ارتساس بار کمپلیکت ارتساس تو لغ بولاده شوند من میتیم اوزی از بیگنه گنه آل رو آل رو یول تل نمست دیگه من آن این نتاره ماشین انا پلیسوس کسی بار دادم که آرکشیگ دم نو قویز افتماتیک اوز تارت ولد. اوز تارت ولد. اش طرف لرنه مولد چکرست. آرکار لرنه دیده. نوادت ایش لنگن سوچ افتماتیر. قرالی قرالی قلش لنگن. اوز گزل هسته. تور برچه کنشته. خب ماشین همزه اینده کورسات ایدیان. از زریعت نایت ایلی بنا. اون نتشکره. مابت زریعت که خلدیان جایه. مثال چه ایچی دمه قطع دمات شده. در بویله شده. او کناب کلی منه. بسنس اوز افتماتیک بیستری چرچ بله یه دزاریت دیدیم بیت جای دزاریت شکن کن بیام کلی نه نتاش کاری یافت کن نه زور لبی آپل نیه باسیس اوزن از یافت بود او آره دوستان حقیقتا داخل ساز پلی نیست دسته پلی یا کم لیوته پلی هم نیست داخل سکیل سالن بیت کوری سالن طرف گوته دیگم باسی ماشین آن نادرتی دیزاینه حاضر علی برخال دیزاینر دیده باشگاه جای کم لی آنا کیورت درس لانسام تو دیگه اصلا اونو قزو نرسالاری چکارده؟ چکارده؟ چکارده شلته دنیا رنگ مات نمیله کوچه ل، اون تو گزال تکانه. شنا، ایکته اول سیدی نامزه الکترونی دیم مال باشکارسه. پرالینسه، الکترون باشکاره. الکترونی اول دار کسرلیش لره، سیانش لریم خم مسی الکترونی بولاد. دیگه ماشین نامزه ده کات پنرام نی لکیم بار خم ماشین قطاره بیام آتش لده مثال چون از آیول لده چه از گه چه زاغ بیاد بیام لیکن. بله. دیم بولی علی اوف رود ماشین ده. خودش شو. بالای باریانی لره. این اصلا بزنه از بی آنکه آکوکلار مزده کوب ماشین لکه با من دیشده لکه چه قزق شده. لکه با ما یا کات پنرام آتش لده بیام دیم مال. آخر گه آتش لده. شتور کلاریم لکلاریم کوتار لده. ماشین ده که یه اتاقیم بسام اصلا نه من به قولی استیگ دیگران 90 فایز جایی یومشاق ماتریال یومشاق بیزی کلا بلند شلنگه مطالعه ایشی لر دیم داره خمه یا قدر فقط پلاستیک قسمه شو من به تیک قسمه داخلیم بیا منو دیشوف که پلاستیک مس اونجوری که چیزی لب قرلب که تریگان پلاستیک مس ای اون نه تشکره ماشین هم زد و شاید کنم ده 500 گرادس کامیرا لریم بار کیت اول دستی دنیام زده، آب غریب لریم بار، بیس پروانه نوی زرتشک لریم بار بیت. نبودم دیم الان خواهد لب کیت طوره ده. اون نه تشکر ماشین هم زده. او خورستن مر سکورسی مو؟ یا بو سکورسی مس با اینو یت خل رژیم بار ماشین هم زده. سپورت، اکو، کامفورت. شون نم برا دیم الان اوت خوب کیت طوره. یانگری ماشین سکنه یه نه من. داشتی یول ده، اکو، نرمال، سپورت. اوزیز گه خراب دیم الان یول گه خراب و زیست تلاب شوند از گفتن خودشونه یکی گم بوده سکورسی آنو جست کلیکلم میگم من به گیتار اخه روزانه ماشین روزه شنا که ون اتلاعیم بیاده نه تاشکار رولر الکتروسیلی تینی این ابی تنرست یه تبال بردم من کنوب که دیار لیوگا ماش نده دیار لیو اصلا من خم انرسه ماشین مانیتورگی مانیتورگی اون نه مانیتوردن باش کرده خمه فункسیالاره شو اینا مانیتور. افتاد فункسیالاره. نگه فункسیالی ماشینالی. رول دیم. آب غریبلار بار بودن درج. خشکلار ده سوقات پولم سر از وشاب. دیم ولار کیت سولوره. دیم ولار بولاده. نه دوست نه. همه لطیق یوشه یه نگاه بوله گیم. پادگالونی بوله. پادگالونیکلاریم. اوزیزه باشیزگه مسلب. مسلب کیت سولوره. نه تاشکاره. اش باید کنم ده کالون که قسمه منه. اینفینیتی فرمانی که بولاده. اینفینیتی دنده. اکوستیک قسمه. ماشین نامزده. اوبش جامه. 12 تا کالون که بار. 12 تا دینامیک بار. 12 تا کالون که بار. اوکی.
Salonni ko'rdi. Endi orqaga o'tirib bitta ko'rsatasiz Farrux mashinasini. Orqasiga o'tirib bitta ko'rsatasiz. Ya'ni orqa o'rindig'i kengligi misol bu 5 kishilik mashina. Mana, keling ozmam oldini o'zingizga moslab olasiz. O'zingizga moslaydi, ya'ni keyin orqasini bitta ko'rsatasiz. Mana bo'yim 179. Bu 79. Bu 79. Inson uchun mana. Mana hozir o'zim uchun bemalol rosa qulay holat ha hozir. Juda ham bemalol qilib oldim o'zim uchun. Juda ham. Hani oqib ketsa ham bo'ladi-ya bu. Katta bolalardagi. Bo'ladi. Xo'p, endi orqasiga o'tkizib ko'rsatsangiz, menki biz kuzatuvchilarimiz orqasiga o'tib o'tirasiz. Mana orqasi do'stlar. Bitta musht bemalol. Bemalol o'ynab kelib. Bitta musht, ikkita musht demayman. Inson uchun mana bemalol o'tirib ketish uchun joy bor, yetarli darajada. Bosh ham zo'r. Bosh ham ancha. Bosh gap bo'lishi. Bemalol bitmabdi. Qo'l qo'yish uchun ham Kichkina podlogodniklarimiz bor, ikkita podstakanlik bor, i mana deflektor bor orqasida, orqadagi o'tirgan odamlar uchun konditsionerlari. I keyin bunda 100 mingni o'zi emas, zaryadka qilish uchun iPhone olganlarni ham o'ylab ketishgan. 100 ming Type-C ham bor. Type-C ham bor. Bemalol zaryadchikni qo'yib, mashinamizda keyin bitta fishkasi bor. Mashinamizda bundoq ko'rsatib ketaman. Mana bu narsasini aytmanmi? Slipoy zonasi ham bor buni. Ha, slipoy zonasi. Slipoy zonasi ham bor. Ko'rsatib keting. Mashinamizga kirgandan keyin qatta ochadi. Ko'p kelgan klientlar tushunmayapti. Qatta ochadi buni deb. Mashinaga qo'yganlar ham bo'lganda. Shu, ochib olay, tashqari ichidan ochilmaydimi deyaptilar-da. Yo, bunda unaqa emas. Mashinaga o'tirasiz, eshikni yopgandan keyin, mana knopkani bitta bossangiz, mashinani o'zi qo'yib yuboradi. Ha, eshikni ochadi. Qo'yib yuboradi, keyin bemalol tarzida ochib ketadi. Mana elektronni oxirigacha ochiladi, bas. O'sha knop kabini eshik qo'yib yuboradi, o'sha ozgina ochib yuboradi, shundan itarib ochib yuborasiz. Ochibasiz bo'ladi. Keyin yana bitta yoqqan narsasi menga buni mana unisi bu. Masalan, oxirgi payt shu yoqyapti-da, ya'ni qirraligi. To'g'risi. Keyin bu oynamizni oddiy bir qavatli emas, ikki qavatli qilib ishlangan. Ha, ikki qavatli oyna. Qalingina oyna. Biz oxir to'r burchak narsalar yoqyaptimi bilmayman, lekin Xitoy dizaynerlarga dizayn shunga ko'chyapti. Shunaqa. Kimga yoqdi mashina? Kimga yoqmadi? Pulini ayting endi. Pulini narxini narxini nima deysiz? Hozir aytamizmi yoki kommentda bir narx qo'yasiz? Talabgorlarning kuchiga qarab, ana kommentlarni o'qib aytamiz abi. Degan bo'ladi lekin. Nima deysiz? Biz buni agar qarang, narxini hozir pastga nomer qo'yib ketsa, nima deysiz? Bemalol qiziqib olishaveradi narxini. Unaqa qilsa telefon qilishadi, yana o'tidi, hamma ma'lumotlarni boshidan berib, tushuntirib, narxlarini ham narxlarini aytib ketamiz. Ha, bu narsalar yokida o'zingizlar ma'qul ko'rgan narxlaringizni yozib ketsanglar ham bo'ladi, kommentariyaga. Misol uchun kimdir 30 mingga arziydi deb hisoblar, kimdir 25 mingga arziydi deb hisoblar, kimdir narxini topar balki yoki shunaqa. O'zingizlar taxminlar bildirib ketsanglar ham bo'ladi, call centerga qo'ng'iroq qilsanglar, batafsil ma'lumotlarni berishadi. Test drive'imiz bormi bunga? Test drive qilib beramiz. Test drive qilib berilinadi mana. Narxidan ham kerak bo'lsa chiroyli qilib bonuslar qilib beramiz. Narxidan tashqari bonuslar qilinadi. Shuni olib ketdingiz bo'ldi emas. Yana bitta narsa, bu narsalar uni bonusdan foydalanmasanglar bo'lmaydi. Nimaki qop qora to'r burchak mashina ham bo'ladi. Akvarium bo'lib tursa ham yaxshi. Akvarium bo'lib tursa ham yaxshi emas. Bu taraflarni ham o'ylab chiqaramiz. Chunki kelganinglarda farq kechiringlar. Albatta sizlarga tandir o'tkalarini, boshqalarini go'zal qilib qilib beradi. Xudo xolisa. Mashina yoqdi menga ochig'i do'stlar. Yurishlari kelgan etmamizni buni yurishi mashinani maksimal skoristda 160 bo'ladi. 160 berilgan. Shunaqa 160 yurib ham beradi lekin. Yo'q, 160 dan o'tadi bu. Manimcha o'tadi, nimaki. Ya, elektromobil bunda ograniченияni qo'yilgan bo'lishi mumkin. Shunaqa shu tarafda. Benzinliklar ham masalan 160 degan mashina bilamiz, 200 yuradi. Endi bu elektromobilda tiniq ograniченияni qo'yib qo'yilgan bo'lsa, not olmasligi mumkin. Keyin 100 ga buni chiqsa yetib ketay. 0 dan 100. Tezlikka qiziqadigan akalarimiz uchun 0 dan 100 gacha 6 sekundda chiqadi. 6 sekund. Yurishlari go'zal. Manimcha uchumcha mashinadan anchagina yumshoq deb o'ylayman. Deb o'ylamayman. 100% shunaqa kelishsa, men javob bera olaman. Kelishsa, hali bitta minib ko'rishadi o'zligi. Voy, boshqa ekan deb aniq aytishadi bu narsa. O bu narsalar meni o'z emotsiyamdan bilayotgan bo'lsanglar ham kerak. Mana shaffof salondan video chiqargan bo'lsam, to'g'ri, hamma mashina o'zini urvini bor, kimgadir yoqadi, o'zini yoqtiradigan insonlar bor. Ochig'ini aytaman, mana shu mashina menga juda ham yoqdi. Bu hani nima dedi? Vijdonim, adushi. To'g'risi, hani misol uchun, adushi menga nihoyatda yoqdi. Mana misol uchun yana bitta narsani ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga mana. Tevasi baland, orqasi sal pasaygan. Boshqa, xullas buni mana misol uchun oldiga sal kattaroq diskga qo'yib, orqasiga kichikroq diskga qo'ysanglar, o'raliq yana ham boshqacha. Krelo bilan balonning orasi ancha
katta shuni hisobiga yana ham katta qo'ysa offroad bo'lganini hisobiga ham shunday narsa bor. Lekin men aytayotgan narsa hali bir navorot qilayotgan vaqtda misol uchun oldiga 22 ming qo'yib turib, napirmi? 22 ming, 20 ming qo'yib turib, orqasiga bir 2 razmer kichikroq balon qo'ysanglar, yana ham mashina boshqacha bir ochiladi, orqasi cho'kib. Xullas shunaqa do'stlar, mashinani yoqqanini mana shu gaplarimdan ham bildinglar shekilli. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Avtomobil narx-navolari uchun to'liq ma'lumot olish uchun pastdagi raqamlarga telefon qilasizlar. Avtosalonga kelgan vaqtingizda Farroh topinglar, aytganimdek o'sha akvarium bo'lishdan sizlar saqlab qoladi. Undan tashqari undan yana qiziq-qiziq bonuslar qilib beramiz. Bonuslar qilib beramiz, masalan, uchun polidir boshqadir. Xursand bo'lib ketishadi xudo xolisi. Farroh, sizga kattakon rahmat do'stim. Charchamang, salomat bo'ling. Obunasizlar, keyingi videolarda ko'rishguncha.